Odatda biz yol patrol xizmati inspektorlarini avtomobil yo'llari va ko'chalarning ma'lum bir qismida xizmat olib borayotganiga guvoh bo'lamiz va ularni xizmat olib borish hududi shu yer ekanligiga ko'nikkanmiz. Endi esa ular nafaqat o'zi turgan avtomobil yo'li yoki ko'chaga, balki butun bir mahalla hududiga javobgar hisoblanadi. Ichki ishlar vazirligining 2023 yil 16-yanvar kungi hududlarda yo'l transport hodisalarining barvaqt oldini olish, yo'l harakat xavfsizligini ta'minlash va qoidabuzarliklarga qarshi kurashish bo'yicha mahallabay ishlash tizimi samaradorligini oshirish to'g'risidagi farmoyishiga asosan yo'l harakat xavfsizligi xizmat xodimlari mahallalarga biriktiriladi. Bunda yo'l patrul xizmat xodimlari hududdagi kriminogen vaziyat, transport vositalari soni, aholi soni, avtomobil yo'llarining uzunligi, transport vositalarining oqimi, ijtimoiy obyektlar soni hisobga olingan holda mahallalarga biriktiriladi. Xizmat olib borish hududiga biriktirilgan yo'l patrul xizmat xodimlari hududlardagi yo'l transport hodisalarining barvaqt oldini olish, yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash va qoidabuzarliklarga qarshi kurashishning mahallabay tizimi bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlari baholab boriladi. O'tkazilgan mashg'ulotda shaxsiy tarkibga farmoyish mazmun mohiyati yetkazilib, chorak yakuniga ko'ra hududlar qizil, sariq va yashil toifaga ajratilib, o'z xizmat vazifasini to'laqonli bajarmagan, kamchiliklarga yo'l qo'ygan yo'l patrul xizmati xodimlariga nisbatan intizomiy choralar ko'rilishi aytib o'tildi.